Bolalik chog'imda yiqilib tushsam, yugurib borardim onamga yig'lab. Bog'lab qo'yishardi tilingan joyim. Derdilar, qayerga shoshding a bolam? Balki shoshgan edim katta bo'lishga. O'yinchoqlar o'ynab ko'nglim to'lmagan. Onam aytardilar, axir odamlar to'li boq, darrov katta bo'lmagan. Kezardim ko'chalar ba'zida yayoq, birovni men bilan ishi bo'lmagan. Chiqsam ham daraxtning baland shoxiga, pastda turishib olib xandon kulmagan. Ko'ngillar sof edi, yurak beg'ubor. Bolalikka baxtdan kiydirgandik toj, ko'kda parvoz etgan qushchalar kabi. O'zimizcha o'ynab yozgandik quloch. Endi bolaligu sho'xliklar qolib, ulg'aydik har tomon ketganmiz uchib. Dil qumsab gohida boladek yig'lab, eski suratlarni qo'yyapmiz quchib. Endi borolmayman yig'lab ko'chadan. Tilinsa bir joyim va yoki dilim. Og'riqlaru dardim ayta olmayman. Aytsam, endi onam yig'lashi mumkin.